Barchaga assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Sergeli Toshkent mashina bozoridamiz. Sparklar qatoriga yetib keldik, Xudo xohlasa. Sparklarni, Xudo xohlasa, egalari ruxsat berganlaridan ikki qism qilib video qilib kanalga joylaymiz. Hafta mobaynida bu video olib boriladi. Xo'p, bugun 17 may, yakshanba kuni, 17 may, haftani yakshanba kuni Sergeli Toshkent mashina bozorida Sparklar qatoridan egalari ruxsat berganlaridan birin-ketin narx-navo bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Demak, biz boshladik. 2022, краска toza, 23 ming halol debdi. Bu Elegant Plus. Тонировка ruxsatlari bormi? Olgandan keyin avtomatidan ekan mana. Spark avtomatidan ko'rsating, avtomatidan ko'rsating degan obunachimiz bor edi mana. O'sha obunachimiz uchun ham maxsus video bo'lyapti. Bemalol telefon qilib so'rashuvdi, ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, Elegant Plusi bu, aka. Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda Yubor mobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq Yubor mobil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. So'rayapsiz? 10,5 ming kami bor. Xo'p, telefoningiz bumi? 88lik 451 4ta 1 97lik 412 55 11. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu Spark 10 ming dedingizmi? 10,5 ming kami bor. Alohida chiqaverasizlar. Bu-chi? Bunisi 9,5, bu ham 20. 49 ming. 49 ming yurgan. Bunisi ham 10,5 ming. Ko'rishlaring mumkin. Qani, bitta salonlarini ko'rsatamiz. 49 ming yurgan ekan. Bu ham 10,5 ming. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Qimmat Sparklar bilan boshladik deydimi videoni. Kuzatib. Bu ham shu 88lik 451 4ta 1 97lik 412 55 11. Metan gazi bor. Buni metan gazlari bor ekan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Bu yil necha ekan buni? Keyingi Sparkimiz 2020, qancha yurgan? 100 170 ming yurgan. Ochiq ekan, ochiq ekan bu. Motor qismlarini ko'rishlari mumkin. Bu katta motor. Краска si toza. Xo'p. Mexanikasidan mana ko'rishlari mumkin. Spark mexanikasini ko'rsatamiz. Краска si toza. Narxi nechi bu? 6,5 ming kami bor. Telefon shuni? 93lik 919 05 16. Ko'rishlari mumkin. 6,5 ming kami bor. Matizlarda emas. Biz davom etamiz. Qani? Mexanika 223 ming yurgan, 2013. O'tiraver. Mexanika ekan bu. Mexanika. Краска qanday? Краска mana shu o'ng крыло usti qirilganiga sepilgan. Qirilganiga sepilgan. Siz o'tiravering, faqat salon ko'rsataman, siz davom eting. Konditsionerlar ishlab turibdi. Xo'p, narxi nechi bular? 4600. 4600 bo'lsa beraveramiz. Telefoningiz aniqmi? 93lik Telefon 93lik 303 11 12. 11 12. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaversin. Gen bo'ladimi? Oldi sotdi, gen. Oldi sotdi qilamiz, ha. Rahmat, do'stim, charchamang. 4,5 ming. Ko'rishlaring mumkin. 4,5 mingga Spark. Biz davom etamiz. Mexanika Optima. Egasi yo'q ekan bu. Bular egasi yo'q. Egasi bo'lsa, so'rardik. Egasi bor ekanda, uxlayotibdi. Qani? Naqd bitta, краска toza. Buni ham egasi yo'q. Egalari yo'q. 07 05 125 ming yurgan. Bular egasi yo'q. Nimaga so'ramayapsizlar desanglar, egasi bo'lganda so'rab beradi. Assalomu alaykum. Sparklasizlar? Yo'q. Bular egasi qayerda ekan? Egalari yo'q. Egalari hozir mana topamiz. Aka, bu Spark sizdan? Yili nechi bu? 14, bu mexanika. 2014, mana Spark, ko'rishlaring mumkin. Краска qanday ekan? Butida краска bor, suyagi butun. Пробег i nechta? 211. 211 000 yurgan. Xo'p, narxi? 4,5 so'rayapman, o'tib beramiz. 4,5 ming so'rab turibmiz, o'tib beramiz deyapti egasi. Metan gazlari bor ekan, a? Motor katta motormi bu? Qanaqa motor? Motorni 1,2,5. 1,2,5. Ha, yaxshi. Narxi qancha dedingiz? Balonlari yengil. Narxini 4,5 ming. 4,5 so'rayapman, o'tib beramiz. O'tib beramiz. Telefon nomeringizni bering. 88 88lik 708 708 31 32. 31 32. Rahmat, akajon. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Bu biz davom ettiramiz. Qani, bu tomonda-chi? Ko'rmanglar, u Sparkinglar nechi ekan? Odam ko'rsatyapti. Bu siznikini ko'rsata qolamiz. Yil necha ekan? 15. 2015. Mexanikami? Qancha yurgan? 245. 245 000 yurgan. Краска qanday? Краска orqa eshikda bor. Orqa eshikda bor? Bitta eshikda bor. Bitta eshikda bor, a? Boshqa joyi yo'q. Boshqa joyi top toza. Narxi? 5000 deyapmiz. 5000 kami bor. Telefon nomeringiz? 97lik 97lik 43 33 439 43 33 43 33. 33. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu Spark, aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rishlaring mumkin. Spark. Shu Spark gazlari bilan ko'rishlaring mumkin. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, 12 bor ekan. Qancha yurgan bu 12? Пробег i? Пробег i sizdan? YouTube'ga video olyapman-da. YouTube'dan ko'rishadi. Qancha yurgan? 189 000. 189 000 yurgan. Xo'p, narxi? Mexanika ekan bu. Necha pul so'rayapsiz? 5300 so'raymiz, краска si родной bu. Краска bo'lmagan hech qachon. Hech qayerda краска bo'lmagan. 5300 so'rayapsiz, a? Ko'rishlaring mumkin. Mashina родной краска da. Пробег i ham ko'p emas, нормально. Пробег i ham нормально. 94lik telefonlar 635 84 33. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Gen beramizmi? Yo'q. Chunki men ukamni nomidan menga gen qilingan. Endi keyingi gen bo'lmay qoladi. Iloji Rahmat. Iloji bo'lsa, o'zim nomiga o'tkaza olish kerak. 2017 benzinda Sparkimiz. Мокрый. Мокрый so'raganlar uchun 256 ming yurgan, 95lik 377 0090. Narxi necha pul so'rayapsiz? Qancha? 5,5 ming kam bor. Краска qanday? Ha? Toza. Краска toza. Rahmat. Oo, Hindiston. Bu yozilgan ekan. Assalomu alaykum. So'rashni hojati yo'q ekan, hammasi yozib qo'yibsiz. Краска qanday? Pozitsiya краска bor. Uchinchi pozitsiyada bitta Abdis bor ekan. 2013 metan gaz, konditsioner, 335 ming. 97lik 702 70 00, 99lik 126 31 00. 4300 gen договор bormi shunda? Договор bor deb yozib. Договор bor. Договор ya'ni variant deganda. Yo'q, kelishamiz. Narxida. Ha, narxidan kelishamiz. Ha. Narxidan kelishamiz deb yozib qo'yibdi akamiz mana. Spark ko'rishlari mumkin. Поджопка краска bor, boshqa joyi yo'q. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu Spark telefon nomerlari bilan ko'rsatib qo'ydik. Aloqaga chiqaverasiz. Xo'p. Keyingi Spark ko'rsatamiz. Sparkimizni avtomat ekan adashmasam, 2021. Assalomu alaykum. Avtomatmi? Xo'p. Narxi 7,5 ming. Benzinda. 1.25 motor, shundaymi? 99lik 477 67. Aka yana yozyapti. Avtomat mana Spark. Kimga qiziq bo'lsa, 7,5 ming narxi, telefon nomerlari bilan aytib qo'ydik. Bitta ko'rsatamiz mana. Aloqaga chiqaverasizlar, kimga qiziq bo'lsa. Spark. 7,5 ming kam bor, a, 99lik 477 67. Aloqaga chiqaverasiz. Счёт, справка bir qo'l. Счёт, справка bir qo'l ekan. Mana. Aka, rahmat. Xo'p, qani tomonga o'tamiz. Tomonga o'tib salohiyat taqilgan Sparkka. Lekin egasi yo'q. Xo'p, qani mana bu yoqda Spark bor. Bu yoqda bor ekan. 2022 benzinda. Bundan bor. Bu savdosi bo'lyapti edi. 2018 5000 bu, aka. Краска si qanday? Ikkisida краска si bor. 97lik 012 37 00. Kimga qiziq bo'lsa, Spark aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli kuzatuvchilar. Spark ko'p. Endi shu joydan ikkinchi qismini olib davom ettirib ketamiz.